alloh taolo qur'onda marhamat qiladiki ya ayuhal lazina amanu aminu billah ya'ni ey iymon keltirganlar ollohga ki iymon keltiringiz deydi e'tibor bering birinchi ey iymon keltirganlar iymon keltirganlarni xoslab turib yana ollohga iymon keltiringiz deb aytdi alloh taolo buni mufassillar aytadiki bundan murod nima desa ollohga bo'lgan iymoningizda sobit turing ya'ni ya ai amanu ey iymon keltirganlar aminu billah ya'ni allohga iymon keltiringlardan murod ana shu iymoningizda sobit turing ana shuni faqatgina so'z bilan aytib qo'yib bo'ldi tamom emas ana shuni nima qilishlik kerak shu iymonda sobit turishlik kerak ana shuni miqyosida ana shunga chiroyli bir holatda amal qilgan yani holatda banda yashashligi kerak bo'ladi bo'lmasam faqat va faqat og'zimizda qolib ketgan gap bo'ladi xolos boshqa narsa bo'lmaydi o'sha robbimiz olloh buyurganidek hayot kechirishligimiz mana bu asosi bo'ladi shu narsani iymon belgisi bo'ladi shuning uchun ham yuqorida aytganimizdek alloh taolo yer yuzidagi barcha narsani inson uchun insonni o'zi uchun yaratganda ya'ni o'ziga ibodat qilishlik uchun yaratgan undan boshqa narsasi uchun emas rizqini o'zi beradi hamma narsasini alloh taolo beradi qolgan rizq masalasidagi narsalarni hammasi sabablarga yondashamiz lekin rizqni alloh taolo berishligiga iymon keltiramiz yana bir muhim narsa shu bo'ladiki banda o'z uz vazifasi o'zi istaganidek emas balki banda nima robbisi olloh istaganidek ni yashamoqligi lozim bo'larkan endi alloh taologa iymon keltirar ekanmiz olloh taoloni zotida ismlarida sifatlarida fe'llarida hukmlarida yolg'iz o'zi ekanligiga uni biron bir sherigi yo'q ekanligiga iymon keltirishlik işte, shuna zotida ham sifatida ham hamma narsada yolg'iz bitta o'zi uni yoniga boshqa hech kim qo'shilmaydi mana shunga to'liq iymon keltirishligimiz lozim bo'lar ekan